Assalomu alaykum, bolajonlar. Sizlar bilan "Men kimman" o'yinini o'ynaymiz. Qiziqarli o'yinlar. Mana, jo'rnashtirib olamiz. Voy, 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 Hozircha voy, voy, voy. teskarisini nima qilyapmiz? Boshladik. Sen kasb egasisan. Men kasb egasi bo'lsam, men Bunga Uchamanmi? Yo'q. Sen uchasan. Uchasan. Samolyot. Samolyot bo'lsa, samolyot bo'ladimi? To'g'rida. Bunikini aytaylik. Sen bu yoqqa kel. Sen samolyotni boshqarasan. Ash, bilaman, lekin ismini bilmayman. Nima deydi o'sha? Nomini. U Nomini bilmayman. Samolyotni nima qiladi? Samolyot nima qiladi osmonda? Boshqaradi. Samolyotni boshqaradi. Osmonda nima qiladi samolyot? Uchadi. Uchadi. Ha, uchadigan narsa nima deydi? Uchiradi degan narsani. Uchuv. Uchuvchi. Ha. Uchuvchi. Demak, ikkalang bir, ya'ni tavakkaldan bir-biringga mosona qilibsan. Demak, nima olasan? Mandarin. Barakalla.